Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mana Andijondan kelishgan akalarimizga mana 7 ot kuchli matabloklar 4 taqib berdik, mana ko'rishlaringiz mumkin 7 ot kuchi mana. Uy bosib qo'yilgan mana motorlarga ham baho bersa 1.70 7 ot kuchi. Rollari ham uzun, skollari ham ko'rishlaringiz mumkin, tepada qulay joyda joylashgan. 1.70 7 ot kuchi. Bunimizning rasxoti soatiga 500 gram rasxot qiladi. Filtrlarni ham ko'rishlaringiz mumkin, archa original filtrdan qo'yilgan maslini yoq qo'yib qo'yiladi. Bunimizning kompleksida 4 qatordan 8 qator frezalar qo'shib beriladi. Frezalarni ham ko'rishlaringiz mumkin, pechati bor, original frezadan qo'yilgan. Bunimizning narxi 3850 ming so'mdan. Ozmoz kami bor, kamaytirib qo'yib beramiz. Aka, bunimizning narxlari ma'qulmi-ku? Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqaverasizlar. Optom narxlarda qilib beramiz. Xudo xohlasa akalarimizga optom narxlarda qilib berdi, akalarimiz xursand mana. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarimiz ekran ostida bo'ladi, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan shahri Dvoresda joylashgan. Mo'jal Shider Plaza mehmonxonasi ro'parasi mana agrotexnika do'konidan kelsalaring, sizlarga ham optom narxlarda qilib beramiz.